Mana yoqqa tushing, singlim, mana yoqqa tushing. Siz kim edingiz? Blogermidingiz? Kim edingiz? Komila Lo'limidingiz? Aka, nima bo'lyapti? Man tanib olibsizmi? Man Kamila Lolo, blogerman. Ya man sizni ot qashqasida taniyman. Kecha istoriyangizda OPM budjetga ovoz bersanglar, 20 ming so'mdan beraman dedingiz. Man ovoz berdim. Nima tushmadi pul? Aka, tushib boqmadimi? Tushmayapti. Hozir telefon qilib yuboraman, akalarimga telefon qilib tashib yuboraveradi sizga. Aniq tushyapti. Man bo'lmasa yozaman ustingizdan, singlim. Tushyapti, hozir bir minut hal qilib yuboraman, akam. To'xta! Olib keldingmi? Nimani? Open budjetga bergan ovozing pulini olib keldingmi? Yo'q, tashlab beraman deyapti-yu. Kim? Komila Lola bloger. Yugur, ana shunaqa blogerlarga ishonib, ha? Mana Matqovulni o'g'li ovoz bergan puliga 1 litr yog' olib keldi. Tur, olib kel. Agar 20 mingsiz uyga kirsang, ko'zingni o'yib olaman, bola. Voy, Lola pipimidik. Qani pul? Nima tushmadi pul? Ha? Man san blogerga ishonib ovoz berdim Open budjetga. Qolganlar ana yog' olyapti ekan. San nima beryapsan menga? Aka, nima bo'lyapti? Hovli berib pul tushmayaptimi? Tushma. Sheva qattiki? Navoiy City'niki. Ya вообще tushmayapti pulingiz. Nimaga tush aldavoz? Uyga borib boqing, tushyapti pul, tushyapti. Ha, uyimgacha borguncha tushyaptimi? Akalarimga aytyapman, tushyapman. Bo'ldi, kutaman. A, bu odam bo'lmaydi. Nimaga, dada? Qani 20 ming so'm? Abduqodirni qara, 20 yoshida gelik oldi. San bo'lsa 20 ming so'm ovozingni pulini ololmayapsan, ha? Hey, Abduqodir to'yiga Holland bilan Gvardiola kelayotganmish. Lekin buni bu yurishi bo'lsa, to'yingga kuchuk ham kelmaydi, bildingmi? Xullas, bu yurish bo'lmaydi. Yazna apa, buni yaxshilab o'qitish kerak. Yaxshi eshonlar bor, dam soldirib kelaman. O, universitetda o'qitinglar deyapman, e. A, universitet qayerda joylashgan, biz bilmasak uni. Buni biz bilmasak. Manga qara, bilmasang bilib qo'y, jiyan. Termiz shahrida Termiz iqtisodiyot va servis universiteti bor. Shu yerda o'qib odam bo'lasan. Hozir man odam emasmanmi? Ha, o'qisang inson bo'lasan, tushundingmi? Bu yerda 10 mingga yaqin talaba o'qiydi. Bu yerda ana Ozoda ma'lumlar, Hikmat ma'lum dars bermaydi ishqilib. Yo'q, bu yerda faqat chet eldan kelgan mutaxassislar dars beradi. Yo'q, e. Ha. Ana talabalar bunaqa uxlaydigan joyi bormi? Yotoqxonami? Ha, shunaqa bor. Bor. Agar bu yerda yaxshi o'qisang, senga ректорский stipendiya berishadi. Undan tashqari chet ellarga jo'natishadi. Chet ellarga? Ha? Добрый вечера, qizlarjon, hozir man Termizdaman. Sen bunaqaga? Ey, seni kim eding sen? Papillomami, kim eding? Akam, Kamila Loloman. Qani mana 20 mingga ber bu yoqqa. Уже перебор, jonga tegyapsiz, akam. Bizani ham aldashyapti reklama beruvchilar. Bizaga ham oson tutavermang blogerlarga, akam. Ey, manga qara, manga. Sani kim aldaydi, tushundingmi? Manga 20 ming ber. Mana sizga 20 ming. Jinda. Aktiving tushib ketsin. Singilcha, mana shu Changiz bor ekan, turing. Bilgan bo'lsangiz yaxshi. Cho'ntagimda ham bor. Shuna to'g'ridan yo'l keladi. O'sha yo'lda beton bo'ladi. O'sha betonda sakrab o'tasan. Agar sakrab o'tmasang, oyog'ing tegib qoladi. Tushundingmi? Sakrab o'tasan, sakrab. Tushunyapsanlarmi? Oho, bir pachka pul olib yuribsan, Bobur. Ko'rinib qolibdi-yu. Nimadir chaqdi, qashib bor. Ko'ylakni ko'tarib qashi. Oho, Calvin Klein kiyganmisan? Bilasan, Calvin Klein kiyaman. Qimmat ham bu lekin. Qimmat. Kechirasizlar, 002 mashina kimdan? BMWmi? Ha. i3 40L Sport tuning qilingan qora mashinmi? Ha. Maniki, hozir chiqaman. O'zir aka, BMWni olishim kerak ekan. BMWni qo'yib qo'yibman-da, не то joyga. Iltimos, ukajon. Ozam aka. Bolalar, qaranglar, men novchorga 500 ming beryapman. Yaxshi-ku, beraver. E, 500 ming beryapman. Har kim ham bera olmaydi, ey. Молодец, beraver. Qo'yib aka, uzr, bera olmas ekanman. Чё-то bular hayratlanmayapti. Xohlasangiz 5 ming so'm beray. 5 ming so'm qilib qo'y, tushundingmi? So'kmang. Qanjon, buni qarang. Buni basharasi qani? E, ko'zini qarang, chiroyli-ku. Lekin ko'zi yeyman deyapti. Ey, bir gaplashib ko'rasizmi, orqasida nomeri bor, qarang. 97 aka. E, давай to'yni tezlashtiring yuravermasdan, ey. Dadamga ayting, to'yni tezlashtirsin. E, bo'pti, ey, bor. Nima qilyapsiz, poponi? Ko'chaga chiqmaysizmi? Ey, inqillamay o'l. Chiq mana yoqqa. Bir soat bo'ldi kirib ketganing. Boshqa joy yo'qmi telefonda gaplashgani? Bumaga yo'q ekan, dada. Poponi, dadam kelib qoldi. Bitta rasm jo'nating, ko'rgim kelyapti. Ye, o'lsin buni chiroyi, o'lsin, bir kun mani o'ldiradi bu jinni. Ey, bo'lmaydi opki. Poponi sevaman demasdan o'chirgan uchta harf. Jonim, sizni sevaman deyish esimdan chiqib qoldi-yu. Voy o'lay ovozida. O'g'lim, keptinlikka suv qo'yganman, issigan bo'lsa olib chiq. Poponi dadamga suv olib chiqyapman. Mana dada. Siz nima qilyapsiz? Poponi dadam tok uryapti. Bitta tumaloq video tayyorlang, ko'rgim keldi. Poponim, otajonli tok urdim, o'lib qolmasinlar yana. Voy poponimni dadamga mehribonchiligini. Dada sizni tok uryapti, ey. Tok uryapti sizni. Loyga ko'm, loyga ko'm. Poponim dadam loyga ko'm deyapti, ko'maymi? Va nihoyat ertaga ko'rishamiz. Bo'pti, telefonni o'chiring. Yo'q, siz o'chiring. Yo'q, siz o'chiring. Siz o'chiring. Bo'pti, telefonni qo'yib qo'yaman unda. Shotingiz o'chib qoladi yoki voy. Yo, man shotim o'chmaydi. Manda Mobi o'zi xotirjam 60 tarifi bor. 60 ming oyiga tashlayman, telefonda gaplashish VIP, Instagram, Telegram, WhatsAppda gaplashish VIP, 35 ming megabayt beradi. 3 mingta SMS beradi. Xotirjam yuraman. Bo'ldi, uxlaymiz, o'chiring. Siz o'chiring. E, qaysi biring bo'lsang ham o'chirsang o'chir. Uxlagani qo'ymayapsan. Va nihoyat poponimni hayotda ham ko'raman ekan-ku. Poponim, men keldim. San kim? Tishingiz qurtlabdi-da. Ushangchi. Ko'taring. Tushiring-da. Ha, bekorga rasmda yuzinglarni tez tushmas ekansizlar-da, ha? Mayli, sevgi tish tanlamaydi. Men sizni sevdim. Ha, satangchan o'zimni. So'tchalar shakarcho'cha qilaveribsizmi? Nima qilding hozir? Причёска mni buzding-ku! Toba! Ha, nima bo'ldi? Fu, ko'ylagimga o'siroq qo'ng'iz o'tirdi, sassiq. Men bormayman, cho'milib chiqay. Uf, jirkanch. Voy, Dani, nima qilib tashlading sen? Влажный da cho'milib oldim. Men unaqa yurolmayman, isqirtlarcha. E, baxila kiyish shartmi? Shart. Hozir mashina мойка qildim, qo'li kir bo'ladi. Nima turibsan, заказ bermaysan? O'zi nimangizni химчистка qildirgandingiz? Tursigin. Calvin Klein. Yomon tosh ko'tarding lekin. Вообще. Iya. Panja jiyan, yaxshimisan ukam? Qishloqdoshim. Dadang yaxshimi? Ha, yaxshi, o'zingiz yaxshimisiz? Nima qilib yuribsan Toshkentda? O'qishga keldik, xoreografiyaga. Ukajon, mani nomerimni yozib qo'y. Nima muammo bo'lsa Toshkentda telefon qilaverasan, mana akang yaxshi biladi. Любой hal qilamiz. Mana shu territoriyani endi aniq qilib qo'yganmiz. Nomeringizni ayting, Vahob aka. 97lik. Bugun yelkaga ishlaymizmi? Ha, yelkam portlatamiz. Ya telefon. Allo. Vahob aka, Panjiman. Ya ha, Panji ukam, yaxshimisiz? Ana yotoqxonadan chiqazib yuboruvdi, kvartira tanishlaringiz yo'qmi? Oh, Panji, kecha qilmaysanmi ukam? Kecha zo'r bordi, berib yuboruvdik. Lekin ukam, mana akang yaxshi biladi, boshqa любой muammo bo'lsa qilaver ukam, hal qilamiz. Ha, mayli. Kecha zaldan chiqib tolni tolqon qilib de. Sandan kutsa bo'ladi. Ha, Panju? Vahob aka, ana raqs gruppasiga biz boruvdik. Hali yoshsan deb olmadida, o'shanga birorta ish yo'qmi, bekor qolib ketuvdik. Voy, Panji, kecha qilmabsan-da, u borsalikka bitta zo'r ish bordi, berib yubordik. Lekin mana akang yaxshi biladi, boshqa любой muammo bo'lsa hal qilaman ukam. Ha, bo'pti, mayli, rahmat. Ha, Panji ukam. Vahob aka, iloji bo'lsa puldan yordam. Tut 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 tut, полёт qilay. O'chirib qo'ydi. Sanda press chiqdimi? Chiqmayapti-da. Ha, Panji. Vahob aka, ana sim karta sotadigan tanishlaringiz yo'qmi? Kecha telefon qilmabsan-da, Panji. Yig'ishtir shu Vahob akangni. Mana Mobius sim kartasidan ol, yangi orzu tariflari chiqqan. 400 gigabayt internet, telefonda gaplashishing VIP, Instagram, Telegram, Facebook VIP, Mobi Music, Mobi TV, Kids Security xizmatlari ham tekin. O'sha sim kartadan ol. Vahob aka, nima qilay unda? Удалить qil nomerni. Manga qara, Vahob. Panji telefon qilsa har doim kecha qilmading deysan. Kecha tanishlar bormidi? Baloyam tanishim yo'q. Men просто odamlarga shunaqangi karillab katta gapiraman, lekin qo'limdan anu ham kelmaydi. Men shunaqa xarakterdaman. Shunaqa tug'ilganman. Na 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 ni, sevaman sani, na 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 ni. Poponna, To'y aka. Sinbad multfilmini ko'rgansan a? Shunda birinchi dadasi o'ladimi, onasimi? Dadasi. Onasi. Yo'q, dadasi. Onasi. Dadasi. Onasi. Layli, yorim, mani yorim, mani yorim. Turli qo'llaringga детский понятка lar. Nima uni qildingiz? Formangni alishtir bilan g'alati-yu rangi. Её глаза карие, без комментариев. Изгибы, как у Феррари. Держу паре, она из Италии. Mana manchakoda mojito fresh ichaman. Mana uni ichmaysanmi? Qonimni. Siz meni sevmaysiz, erkalamaysiz ham. Poponim. Onam meni shunaqangi chiroyli tuqqan, rohatini esa sen ko'ryapsan. Mazami? Tushunmadim, poponim. Kim bu yigit? Xiyonatmi, ha? Toy aka, mani uydagilarni kishiga yerga bermoqchilar. Man seni tomchilardan qizg'onardim. Sanga esa yomg'irda yurish yoqarkan. Bo'riga o'xshab uvillamay o'l. Kim bu so'taq o'zi? Bilib qo'ygin, poponcham. To'yingda shunaqangi kerilib o'ynayman. Dugonalaring kim bu yigit deb so'rashsa, ushalmagan armonim deysan. Uvillama. Nima ko'ryapsanmi? Mana uraman seni. Kuchim yetadi, lekin o'zbekni o'zbek urmaydi. Cho'tib yirtilyapti.